Assalomu alaykum, hurmatli mashina bozor obunachilari, hurmatli g'ildirakdoshlar. Bugun 8-mart Matizimiz keldi. 2014-yil, yili zo'r, metallari bor, пробег i 220 ming. Balonlari o'rta holatda, краска si zang churiklari olib to'g'an. Bir qator obunachilar, mashinamiz holati zo'r, tayyor, motor ходовой коробка larda ishi yo'q, metallari bor obunachilar. Yana 2014-yil obunachilar. Super konditsioner pozitsiyasi, super konditsioner. Чехол lari bor ekan, oyoqdan rezinkalari bor ekan. Yana. Kimga qiziqli bo'lsa obunachilar. Matizimiz договор a beriladi, договор a. 10 million so'm bilan beramiz. 3 yila 2 million 300 dan to'lab berasizlar. Kimga shu Matizimiz qiziqli bo'lsa, 10 million so'm bilan nasiya savdo договор a eksiyasi bo'ladi. Oylik to'lovi 2 million 300 dan 3 yil to'lov qilib berasizlar. Jonlar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar, kuzatib boshda davom eting. Naq bola sotilmaydi.